Mana jo'ravosh qabul qilib oldi, mana uch pachkaga. Uni emas, narigisini bizga tashlab qo'y. Qaysinisini? Ha, narigisini tashlaymiz mana. Qulluq bo'lsin, aka, yaxshi kunlarga ishlating. Hammaga nasib qilsin. Mana. Aka, bir narsa deng endi siz. Hozir zang qilib pul oling. Qayerda endi? Kuyov qochdi. Keldi mana. Mana shu yerdan boshlanadi. Mana shu yerdan mana bir sizlar bekin oladigan odatinglar bor, aytib qo'yay. O, Rossiyadagilarga ham bir narsa deb qo'yinglar endi, kelisha olsinmi? Qarzni sal ko'rsatib qo'ying, ishonmayapti bu jo'ralar. Ha. Ana. Ko'tar, ko'tar. Ko'tar, ushlab ko'tar, ana. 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 Ishonmaganlarga. Bo'lsin, bo'lsin, yaxshi kunlarga ishlating. Yuqsin. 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 Yo, Mansur aka, men ishlagan pullarim. Yo, ana, ana, ana. Yashang, aka. Omadda kecha ikkinchi super turda o'tkazdinglar. 17.09 biletim bor edi, bitta oldim. Uh. Nimaga?